Siz ta'lim olish piramidasi haqida eshitganmisiz? 1960-yillar boshida AQShning milliy o'quv laboratoriyasi ta'lim olish piramidasi tushunchasini ishlab chiqqan. Unga ko'ra, agar o'qituvchi dars davomida faqatgina ma'ruzadan foydalansa, u holda talaba faqatgina 5% ma'lumotni eslab qolar ekan. Agar talaba mustaqil tarzda kitob o'qisa, u holda 10% ma'lumotni eslab qolar ekan. Agarda o'qituvchi dars davomida ko'rgazmali qurollardan foydalansa yoki mavzuni ko'rsatib bera olsa, u holda talabaning o'zlashtirish darajasi 30% ni tashkil qiladi. Yuqoridagi barcha holatlarda talaba passiv o'rganuvchi hisoblanadi. Faol samarali bilim quyidagi holatlarda amalga oshiriladi. Agar talabalar kichik-kichik guruhlarga bo'linib, turli bahs-munozaralar, debatlarda ishtirok etsa, ularda notiqlik san'ati, tanqidiy fikrlash va to'g'ri savollar tuza olish qobiliyati rivojlanib, ular bilimning 50% miqdorini o'zlashtira olishadi. Keyingi bosqichimiz esa amaliyot bilan bog'lash bosqichi hisoblanadi va har qanday olingan bilim amaliyotda qo'llanilsa, sinalsa, bu ham juda ham katta samara beradi. Bu holda esa talaba 75% bilimni o'zlashtirishi mumkin bo'ladi. Va so'nggi bosqichimiz esa o'z bilimlarini boshqalarga yetkazish, o'rgatish kabilar kiradi. Bu holda esa o'rganuvchi 90% bilimga ega bo'ladi va xotirasida saqlab qoladi. Bilim olishning eng afzal usuli bu boshqalarga ham bilim berish degan naql bor. Ushbu ta'lim olish piramidasidan ham o'qituvchilar, ham talabalar to'g'ri xulosa chiqarsa, ta'lim sifati yanada yaxshilanadi.